ellikqala tumanida yo'l transport hodisalarining oldini olish harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida tuman markazidagi 5 ta ko'chalarga yangi zamonaviy svetofor qurilmalari o'rnatilib piyodalar va avtotransport vositalariga qulayliklar yaratildi hamda 270 ta yangi yo'l belgilari o'rnatildi olib borilgan samarali ishlarga qaramasdan ellikqala tumanida joriy yilning 10 oyi davomida 24 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lib shundan 18 ta fuqaro turli darajadagi tan jarohatini olib shifoxonaga yotqizilgan achinarlisi bo'lsa ushbu yo'l transport hodisalarida 6 ta fuqarolarimiz vafot etgan bunday yo'l transport hodisalarini bo'ldirmaslik hamda oldini olish maqsadida 50 qala tumanidagi sharq yulduzi mahalla fuqarolar yig'inidagi yigirma umumta'lim maktabida mahalla faollari bilan birgalikda qoraqalpog'iston respublikasi ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik salovat kazbekov va tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i podpolkovnik quvonichboy uzoqbayevlar tomonidan muhokamali yig'ilish o'tkazildi yig'ilishda ichki ishlar bo'limi boshlig'i podpolkovnik quvonchboy uzoqbayev tuman hududida sodir etilgan jinoyatlar bo'yicha fuqarolarga keng tushuntirish ishlari olib borilib ularga chorva mollarini qarovsiz qoldirmaslik va har turli ijtimoiy tarmoqlar orqali plastikingizga pul tushirib beraman degan firibgarlarga ishonib qolmaslikni tushuntirib o'tdilar o'z nutqida qoraqalpog'iston respublikasi ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik salovat kazbekov tumanda sodir etilgan yo'l transport hodisalarining bosim ko'pchiligi mast holda avtotransport vositasini boshqarganligi hamda belgilangan tezlik normalariga amal qilmasdan boshqarganligi uchun yo'l transport hodisalari kelib chiqayotganligini aytib o'tdi yo'l transport hodisalarining oldini olishda hammamiz birdek yo'l harakati qoidalariga amal qilsakgina bunday achinarli yo'l transport hodisalarining oldini qilgan bo'lamiz shuningdek yig'ilishda mahalla faollari tomonidan bir <laughs> qancha savollar berilib ularga javoblar berildioldini olish masalasi bo'yicha buendi hammasi Tunçilerin otuşlarım var, evde kuşa bilerim var, kuşa bunun yaş olurlar. Şahsen özümüm şu. Şimdi şu nersen nazarat kılamız, arkada vesile bitmeden ko bir adet yaş ballarımız. Şu yani atrijat dediğim, sivit çıkenden ana kiyatın adam yatırak görünüyor, tek yaptın kıstası. Adına yolda işi tüm adamlarla jilet mi? Jilette de şu arkasında var. <laughs> azərlüşkələrdə də kövünə qoyurlar. Şu nəsələri qırsan. Xuda qanası. E. Balalar öldüm, canını aman saxla özümüzdiki.